Asılbek Muxtarov boshida hamma imkoniyatlarni ishga solganimizda Koreyadek rivojlanar edikmi? Koreyadan ham yaxshiroq rivojlanar edik, chunki Koreyaning yonida juda katta muammosi bor, Shimoliy Koreya bor. Bizda diktatorni o'zi aytgan edi-ku, 50 millionga yetadi deb. Bu yolg'on gap emas edi. Chunki Karimov o'sha davlat planlashtirish qo'mitasida ishlagan, hamma narsa qo'lini ostida bo'lgan. Nima bor, nima yo'q qiz? 50 million odamga yetadigan boyligimiz bor edi o'sha paytda. Lekin uni boshqaradigan, yo'lga qo'yadigan eskilar edi. Eski davrda o'sha odamlari yangilik yarata olmadi. Nima qildi? O'sha kommunist partiyani yo'lini shunday oldida, o'sha bo'yicha boshqarib ketdi. Hozir ham shunday yangilik yaratilgan yo'q. Siyosat o'sha, boshqaruv o'sha. Hamma narsa o'sha bitta joydan boshqarib, yakka hokimlik. Bitta odam boshqaradi. U odam kim biladi o'zini xudo deb o'ylaydimi? Chunki hamma narsani shuning nomiga hammasi.